Bugün hamma har xil fikrda propaganda qilyapti yoki bo'lmasam yana boshqacha fikrlar bor. O'zingizni bir so'z bilan aytganda kimman deb aytasiz? Har bir shaxs o'zi bilgan mavzuni gapirsin. Chiqib olib hali bu yoqda bitta mebelchi, bu yoqda bitta oshpaz, bu imom borib mebelchiga aql o'rgatishga haqqi yo'q bo'lganidek, mebelchi kelib imomga aql o'rgatishga mutlaqo haqqi. Bilmagan odam dindan gapirmasa, janjal to'polon bo'lmaydi. Tushib qoldingiz hamma nazariga. Bungacha bu narsalarni bilmasmidingiz? Nega bungacha bu faoliyat davom ettirmagandingiz yoki boshlamagandingiz? Ozon aytib bering deganda yo'q degan. Payg'ambar aytgan paytlarida aytardim. Lekin hozir aytsam meni qahramon deyishadi. Aytmayman degan. Hech kim meni o'tgandan keyin eslamas. Nega bugun hammani e'tiborida siz? Kerak bo'lgan joylarda e'tiroz degan. Hamma nimaga falon haqiqatni gapirmaysan deyish ham noto'g'ri. Ba'zan haqiqatni gapirmaslik haqiqat hisoblanadi. Kimlargadir aqlli qilyaptimi? O'zi nima qilarkan? Shaxsan meni uchun 10 ga yaqin profil 24 soat o'tiradi. To'xtatmasdan tarqatadi. Men bilan gaplashmagan odam siz manaqa derkansiz-ku deydi. Ba'zi ommaviy axborot vositalari menga obro suyuqasti uyushtirishdi. Bugun artistlar bemalol Abror Muhtaraliga yoki boshqa domla to'g'risida muhokama qilib gapira olishyapti va buni syomka qilib chiqarishyapti. Ba'zan boshqa odam deb sizni ham oyog'ingizdan osiladi. Qilingan. Hazratga 9 marta suyuqas qilingan. Jonlariga qasd qilingan, jonlariga. Qiz bola chiqmasa masalan to'ydan keyin uni urushadi, topalon qilishadi, noto'g'ri bu deyapti. Va buni uchun qaysidir chekkaga borib qizlarimizni, bizning millatimizni, ayollarni kameraga olib, video rolik ishlayapti. Qur'on sotdimi deyishga. Har juma kuni idorani oldiga 2 yoki 4 avtobus keladi. Muftiyni ishdan bo'shatamiz. Tarix mobaynida aytilmagan gaplar. Hazratning orqasidan kelib tepib sallalarini tushirib yuborgan bir badbaxt. Bu hodisalar bo'lgan, bundan og'ir hodisalar bo'lgan. Hazratning uyiga bomba otilgan. Bomba. Onangni haqorat qilyapsan, onangni shunday qilyapsan degan gap men tarqatgan bo'lib qolyapti. Yengilroq tarafiga, ya'ni o'sha tushirilgan musht to'g'risida muhokama ko'tarilib ketdi. Ro'mol haqida gapga indaganim yo'q. Deputatlarning o'rnini to'ldirib o'tirib, faqat qo'l ko'tarishi biladi bo'ldi. Sen oldin o ishtonni yechkinda shimmi kiyib ko'chaga erkakligi bilan yasha. Bular ana endi keldingmi, qo'lga tushdingmi qilishdi. Telefonda haqoratni uchiga chiqqanini qilib, oldizga kelib, "Ha, hazrat, qalaysiz?" desa, u ketayotganda davoyim yo'q deb baqir chaqir qilib ketdi. Yana din haqida gapirsa, yana raddiya beraman. Hayotingizga suyuqas bo'lganmi? O'zlari mina yasamoqchi bo'lishgan, nimadir modda topisha olmagan, qo'lga tushgan va ular meni aytgan. Shunga qo'ymoqchi edik minani degan. Farzandlarim juda ham ko'p, ularning sonini bilmayman degansiz-da. Rostdan bilmayman. Dadangiz haqida gapirib bering, menimcha ko'p joyda gapirmagansiz. Yig'lab kelgan odam uyimni sotib qo'ydim, ota-onam ajrashib ketyapti degan bolaga uyimdagi bor pulim olib chiqib berganman men. Biznes qil deganman. Shu bola keyin o'ziga kelib ketgandan keyin siz bilan qiyomatda ko'rishamiz deb ketvardi. Bir dona buxanka nonni bir hafta yerdik. O'zim baxtlashib afsuslangan paytlaringiz ham bo'lganmi? Kimnidir ishtonini kiyib olib, kimnidir pomadasini surib olib, ko'chaga chiqib olib, yana bu yoqqa o'tib, aql o'rgatib, domlariga osilayotganlar. Sizni dollarda millioner deyishadi. Pastga urvorishdi, milliarderimiz emas. 1%ini 1 millionga so'rab turgan odamlar bor ba'zi proyektlarimizni. 1 million so'mga emas, o'sha dollarga so'rab turgan odamlar bor. O'zi nechta biznesingiz bor? Hozir u bu sanayapsiz, men o'zim adashib ketyapman-da. Atlas ishton kiyib oladigan yumshoq heylar. Albatta ular bizni yomon ko'radi. Ular yaxshi ko'rsa, biz e'tiqodimizni to'g'rilashimiz kerak. Ular bizni yomon ko'rsin. Tepada Abror Muhtor Ali, pastda doktor de. Abror Muhtor Ali'ni to'ylari qanday bo'lib o'tgan? O'zaro rozilik bilan ikkinchi ayolim olganman. Ikkita nomahramni yetaratib parkka kirgizib olmaslik kerak, Yapon parkiga qaratib. O'sha masalalarda ko'p shantaj montajlarga harakat qilishdi. Yana aytaman, qo'llardan hech narsa kelmaydi. Yolg'on gapirasizmi? Ba'zilari aytayapti-da, telexlentlar bilan yuradi deb. Yonimdagilar telexlentlar emas. To'g'ri, yonimda yurgan bolalar oddiy bolalar emas. Hamma narsaga tayyor bolalar. Soch va soqolni bo'yash qay darajada joiz, joiz emas degan. Ular buni ichiga dori haydab, badallariga har xil silikonlarni qo'yib, bunaqa qilishlik gunohi kabira. Kim buni halol desa dindan chiqib ketadi. Ko'zingni tiy, tilingni tiy, belingni tiy, qo'lingni. Haqiqatda quloq kim? Siz quloqsiz. Menga tosh otilayotgan tarafni har doim ro'yxatini bilaman. Kim ular? Payg'ambar alayhissalotu vassalomni ham quloq deyishgan. Sizni quloq deyishyapti. Payg'ambarga otilgan toshning bittasi bizga kelib tegdi. Sizga o'xshab turlana olmaymanki. Men anu parazit emasmanki, xotinni kiyimini kiyib olib to'yda xotincha ashula aytadigan odam emas. Men erkakman.
Nimaga aynan Abror Muxtor Ali? Sizni savollaringizdan men psixologik bir narsani chiqaramanda, siz xohlagan narsani bersam, menga ishlaysiz. Lo jurnalistlar yaxshiroq kitob o'qinglar. Sizlar sotib olishingiz mumkin, o'zingizlar bilmay qolasiz. Davrdosh Abror Muxtor Ali va unga o'xshaganlar uddala olishmagan deb ayblashga haqdor bo'ladi bular. Biz bilmaymizki, salla choponni kiyib olib g'irt munofiq munofiqlik qilib yurgan odam bo'lishi mumkin. O'ziga kerak bo'lmagan narsaga fanat qiladi. Ikkita futbol komandaga fanat bo'ladi, unga foydasi yo'q. Dunyosiga ham foydasi yo'q, oxiratiga ham foydasi yo'q. Ikkita do'st bir-biri bilan shuni orqasidan urushadi. Futbolga yoki masalan biror narsaga bilardgacha, bilardga fanatizm bo'lib qolish kim? Mana shuni radikalizm deydi. Siz kimsizki? Yo erkak bo'l, yo chekaroqda tur. Kechirasiz, uni laqabi o'zi Siyroq. Siyroq kechqurun siyib qo'yar ekan. O'zi aytgan. Shuni o'zi biladi uni. Uni kesmassiz-a, qo'yarsiz-a? Qo'rqmaysizmi suyib ketishidan, pichoq tiqib ketishidan, otib ketishidan? Men namoz o'qiyotganim, ozgina soqolim borligi, yoki sallani kiyib olsam-a, tonni uzun qilib olsam, qo'limga katta kitob ko'tarib olsam, Allohga yaqin bo'lib qolmayman. Ko'p xotinlikka ruxsat bor. Bu shariat nuqtai nazaridan aytayapman. Ikkinchi xotini yo'q odam yo'qmi? O'zbekistonda bor. Indashmayapti-yu, bor-ku. Ha? Rasmiy odamlarning ham ikkinchi xotini borlari bor. Oldin 10 ta, 15 ta, 100 tagacha xotini bo'lganlar bo'lgan. Muqannani bilamiz, 100 ta xotini bo'lgan. Mana qo'l. Qo'yaman. Agar Fozil Xo'jani qamalishligida yarim chiziq meni arizam, boshqa narsam bo'lsa, qo'limni isbotlaydi-da kesadi. Roziman. Bundan keyin Abror Muxtor Ali emas, cho'loq Abror bo'lib yashashga roziman. Kesadi. Inson qilgan ishiga javob berish kerak. U qamalib, sizga aytay, Allohning rahmati bo'ldi, qutulib qoldi. Bizda kinolarda varrlatib sigaret tutatib yotibdi. Ularda anaqa qo'yadi. Bijir-bijir qo'yadi. Bizda soqolga bijir-bijir qo'yibdi. Obrosini tushirish ma'nosida men zotan obrosini tushira olmaymiz. Chotki TV hozir Chotki TV. Asoslab bering, qo'rqmasangiz qo'rqmasligingizni. Men xohlamasam ham sizga aytay, hozir men kelyapman, atrofimda 4 ta 5 ta mashina men bilan birga yuradi. O'sha nima deydi? Abror Muxtor Ali Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni qotili deyapti. Men o'ldirganim uchun. Hazratni. O'sha basketbol zalda o'sha kun men ham bo'lganim uchun.